Tajribadan o'tgan narsa shuki, ayol kishi homiladorlik davrida Qur'onni ko'p o'qisa, Allohning zikrida ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana shu tug'ilgan bolaga bu narsani albatta ta'siri bo'ladi. Mana shu gazetalarda o'qiysizlar, u yoqdan eshitib qolasizlar, birinchi aytgan so'zi Alloh bo'pti haligi bolani deydi. Chunki enasi nima qilardi ekan? Qur'onni ko'p eshitardi ekan yoki o'qirdi ekan. Xuddi shunga o'xshagandek buni aksi. Agar ayol homiladorlik davrida bu homilani ko'tarishida xohlamay ko'tarib yurgan bo'lsa, o'zi xohlamasdan tug'ayotgan bo'lsa, buni ham albatta salbiy ta'siri bor. Xuddi shunga o'xshagandek, homiladorlik davrida ertamandan kechgacha muzika eshitsa, tinmay seriallar ko'rsa, buni ham albatta ta'siri bo'ladi chaqaloqqa. Shuning uchun farzand ko'rishlik arafasida turgan birodarlarimizga aytadigan gap, qulog'iga ko'proq kelinlarda Allohning zikri, Qur'on tilovati kirsin. Albatta bu narsani ta'siri bo'ladi. Qarang, bu ilmiy kashfiyotda, bu ilmiy haqiqatni kim topgan deng? Onani ruhiy holati homilaga ta'sir qilishini. Dindan, diyonatdan, islomdan uzoq bo'lgan kofir olimlar topgan bu narsani. Ta'sir qilar ekan deyishdi. Xulosa qilib aytamiz, demak, bolani shakllantiradigan bosqich bu boshlang'ich ta'lim ham emas ekan o'zi. Qaysi davr ekan? Qaysi davr ekan? Homiladorlik davri ekan. Homiladorlik davri ekan.